Bu hikoyani bir dostum so'zlab berdilar. Hikoyadagi qahramonlarning ismini o'zgartirdim. Sa'dullo oilaning kenja farzandi. Akalari uyli joyli bo'lib ketishgan. Sa'dullo otasidan qolgan uyda xotini, ikki farzandi va mushtipar onasi bilan yashaydi. Novvoylik kasbi Sa'dullaga ota meros kasb. Ertalab turib, xamir qorib non yopadi. Non tayyor bo'lgach, velosipedining orqasidagi qutiga solib bozorchaga olib boradi. Non sotar opalarga berib qaytadi. Ullas, oilasini ochdan o'ldirmaslik uchun kasbi bor. Ayoli maktabda dars beradi. O'qituvchi. Eri xotin qo'shhokiz degan maqolga rioya qilishadi. Mushtipar ona har doim duoda. Nabiralarga bog'cha opa desak adashmaymiz. Sa'dulla velosipedini minib bozordan qaytayotganda Akbar sinfdoshi Lacetti mashinasi bilan oldiga kelib to'xtadi. Bormisan o'rtoq? Sa'dulla do'stini bag'riga bosdi. Moskvalik bo'lib ketding-ku? Qachon kelding? 2 kun bo'ldi do'stim. Bir oy yurtim havosidan bahra olay, keyin yana qaytib ketaman. U yerda ishing yaxshimi deyman, ha? Dedi Sa'dulla mashinaga havas bilan boqib. Bo'ladi do'stim. Bir o'zbek kafesiga oshpazman. Nolimayman. Aytmoqchi, men bilan ketasanmi? O'sha kafega nonvoy bo'lib ishga kirasan. Oyiga 7dan 8ta dollar olasan. Sa'dullaning ko'zlari qinidan chiqa yozdi. Rostanmi? Behazil do'stim, xotiningning oyligi ro'zg'oringa yetadi. Sening puling toza kassa bo'lib yig'iladi. Bir yilda menikiday bitta mashina olasan, qo'yasan. Qachon ketamiz o'rtoq? Dedi Sa'dulla borish uchun shaylanib. Tayyor tur, o'zim xabar beraman. Sa'dullaning Moskvaga borish ishtiyoqi o'sha kuni boshlangandi. Mushtipar ona o'g'lining qarorini eshitib yig'lamsiradi. Bolajonim, nima qilasan sovuq yurtlarga bori? Chiroylikkina kasbi koring bo'lsa, tinchgina farzandlaring oldida, oilang bag'rida yurmaysanmi? Onajon, hamma o'rtog'imning mashinasi bor. 1-2 yil ishlab kelib mashina olay, keyin uyda kasbimni qilib yuraveraman. Dedi Sa'dulla onasini bag'riga bosib. Sa'dulla xotinini ko'ndirishi ancha qiyin bo'ldi. Sa'dullaning xotini erini oyog'iga oyog'i tegib yotmasa uxlolmaydiganlar xilidan edi. Yurib ketma, yana chidolmay o'ldiraman, dedi Sa'dulla hazil aralash. Harakat qilaman, dedi ayol yig'lamsirab. Shuncha ayol chidab yuribdi. Sen ham 2 yil chidab tur. Kelaman, xo'pmi? Xo'p. Mana bugun Sa'dullaning Moskvaga ketganiga 3 oy bo'ldi. Ozmi ko'pmi, pul kassaga yig'ilishni boshlagandi. Dilorom har kungiday maktabga kirib keldi. Hayol surib kelayotgan xushbichim ayolga maktab direktori ataylab turtilib ketdi. Ayol yalt etib unga qaradi. Uzr Dilorom Hidoyatovna, hayol bilan ko'rmay qolibman, dedi direktor ayolni qo'lidan ushlab uzr so'ragan holda. 3 oydan buyon erkak qo'li tegmagan ayol titrab ketdi. Og'zidan chiqayotgan gap ham qo'liday titrardi. Assalomu alaykum, Abror Qo'chqorovich. Hech kisi yo'q bo'lib turadi. Dilorom hayajondan terlab ketayotgandi. Talabalik davri ko'p qizlar bilan shakar guftorlik qilgan Abror Qo'chqorovich ayolning holatini sezib bo'lgandi. Bu uning firiblaridan biri edi. Soat 1:30. Dilorongga direktor xonasiga chaqirayotganini aytishdi. Ayol iymanibgina kirib keldi. Yaxshimisiz Dilorom Hidoyatovna? Rahmat. Sa'dulla bek ham jaroq-jaroq ko'kidan jo'natyaptimi? O'ziga yarasha. Abror Qo'chqorovich hujumga o'tdi. Kechiring, sizga urilib ketdim. Bilasizmi, sizda qandaydir to'q bor ekan. Yuragimni titratib yubordi. Shantajlik qilsa hazil deb aytaman deb o'ylagandi direktor. Ammo ayol indamay jilmayib qo'ydi. Bu ovchi uchun qulay imkoniyat edi. Dilorom Hidoyatovna, yana 1-2 sinf bersam ulgura olasizmi? Albatta, dedi Dilorom bosh egib. Sizga hal qilib beraman. Ammo bir shartim bor. Kechki payt men bilan tushlik qilasiz. Odamlar ko'rib qolishadi-da, dedi ayol sekingina. Mashinam bilan uzoqroqqa boramiz, dedi direktor yuragi pitirlab urayotgan qushchaga boqib. Ayol rozi edi.
kechki Dilorom qaynonasini aldab ko'chaga chiqdi. Uzoqroqda turgan direktorni mashinasiga borib o'tirdi. Uni kimlardir ko'rdi, kimlardir yo'q. Kafeda ikki skanyak ham ichishdi. Ayolning kayfi oshib, xirsi ortmoqda edi. Ovchi bu holatni juda yaxshi bilardi. Abror Qo'chqorovich ayolni avvaldan topib qo'ygan xonasiga olib bordi. Shayton o'z kuchini ko'rsatdi. Direktor bilan Dilorom munosabati o'sha kundan boshlandi. Odamlar og'ziga tushdi. Direktor mansabdan ketishdan qo'rqib aloqani uzdi. Xiyonat ko'chasiga kirgan ayol uchun endi Ibo hayo begona edi. U yurishni boshladi, ammo mahallasida emas. Har kuni bo'lmasa ham, kun ora begona mashinalar ayolni uyi oldiga kelib turadigan yoki olib kelib qo'yadigan bo'lishdi. Bu gap so'zlar mahalla yig'iniga borib yetdi. Mahalla oqsoqoli kelib, "O'zingni yig'ib ol qizim, ikki bolangni, musofirda yurgan eringni sha'nini o'yla axir. Bechora qaynonang uyatdan nima bo'lsa bo'lib bo'ldi-ku", dedi. "Men yoshman, yurishga haqqim yo'qmi? Sadulla ham o'ris qizlar bilan yurgandir-da. Ketinglar uyimdan", deb baqirdi ayol ularga. Iffatini yo'qotgan ayolga tushuntirib bo'lmasligini bilgach, oqsoqol ortga qaytdi. Kelini yo'qligida qo'shnilar kelib, qaynonasiga kelinni haydab solish kerakligini uqtirishardi. "O'g'lim kelsin, o'zi biror yo'lini topar", derdi bechora qaynona yig'lab. Oradan 2 yil o'tdi. Ayolning video tasmasini mahalla ko'rib bo'lishgandi. Sadulla yurtiga qaytib keldi. Gap so'zlarni eshitdi. Xotinini urib qo'llarini sindirib tashladi. Ammo ajrashmadi. Davralarda, to'ylarda odamlar unga aytishdi: "Sadulla, senga qiz tegadi axir. Haydab sol bu xotiningni. O'rgangan ko'ngil o'rtanib qo'ymaydi", deydilar. "Senga yana xiyonat qiladi", deyishdi. "Men xotinimni tashlab ketmaganimda u yurib ketmasdi. Ayb o'zimda. Farzandlarimni tirik yetim qilmayman. O'gay ona fohisha bo'lsa ham uni o'rnini bosa olmaydi", deb javob berdi. O'sha oila 2 yilki yashab kelishmoqda. Kim aybdor? Er yoki xotin? Hikoya tugadi. E'tiboringiz uchun rahmat.